Qo'qon shahrida ijtimoiy muhofazaga muhtoj ayolga tikuv dastgohlari hadya etildi. Qo'qon shahridagi Nizomiy ko'chasida istiqomat qiluvchi Nasibaxon Akbarova og'ir ijtimoiy holatga tushib qolib, dugonasining korxonasida pishiriqchilik sohasida dastyorlik qilayotgan edi. Qo'qon shahar hokimi Ma'rifjon Usmonovning qabuliga ijtimoiy ko'makka muhtoj ayol yordam so'rab murojaat qildi. Shu kunning o'zida Ma'rifjon Usmonov Nasibaxon Akbarovaga zamonaviy tikuv dastgohlarini taqdim etdi. Mutasaddilar dastgohlarni uning xonadoniga olib borib, o'rnatib ham berishdi. Davlatimiz rahbarining ijtimoiy muhofazaga muhtoj ayollarni qo'llab-quvvatlashga qaratilgan siyosati tufayli ehtiyojmand ayol doimiy daromad manbayiga ega bo'ldi. O'z hayajonlarini yashira olmagan qahramonimiz shunday deydi. Bugun Kappon bozoriga kirgan edim, o'sha yerda hokim o'tirishganini ko'rdim. Keyin qabullariga bir ikki marta kirgan edik. Rost gap, ishonchim yo'q edi shu yordam berishlariga. Haqiqatda prezidentimiz olib borayotgan siyosatlari ro'y-rost bo'lyapti ekan. Endi ishonch hosil qildim. Menga bepul kredit bas. Hali ham ishonmayapman. Kreditmi desam, yo'q, bu prezidentimiz sovg'asi. Mana shu qiynalganingizni nima qilib ishlab, o'zingiz oilaviy sharoitingizni yaxshilab harakat qiling deb berishdi. Juda ham xursand bo'ldim. Demoqchimanki, keyingi hayotga yana ham qiziqishim ortib bordi. Farzandlarimni mana endi bemalol o'qitaman, bemalol tirichilik qilaman. Juda ham xursandman. Hozir so'z bilan ta'riflab bera olmayman. Prezidentimiz ham sog' bo'lsin, hokimimiz ham sog' bo'lsin.